1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 metrli gigant razmerdagi darvozani общий hisobda 5000 dollarga Toshkent Olmaliqqa o'rnatib berdi. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bizni navbatdagi obyektimiz Toshkent Olmaliqda bo'ldi. Eniga 5 metrli katta darvozamiz bo'yiga 4 metr bo'lgan, yonida garaji, ya'ni kichkina eshikchamiz unga подмост qilib kichkina holatda qilib berilgan, eniga 3 metr, balandligi 250. Ikkalasi ham полностью 3 qavatli, eng original materiallardan ishlangan, шумкали holatda bo'lgan. Profil стена lari aynan atrof ramkalarimizda 12 ga 8 3 стена da turibdi. И qanotlarning atrofida 5 ga 5 2 1 haqiqiy sergelini original profillar ishlatilgan. Краска larimiz однотонный holatda haqiqiy moshinani GK2 GNG краска lar ishlagan. Импортный матовый laklar bilan чёткий holatda bo'yab berdik. Biz qilayotgan ishimizni aytilgan vaqtda, aytilgan materialdan qo'yib kelmoqdamiz. Hamma klientlarimiz hozirgacha rozi qilganmiz. И darvozani keyingi xizmatida ham hammasiga servis xizmatlari bilan garantiya beramiz. Darvozachi o'zi Instagram, Telegram, YouTube, TikTok va Google saytlariga kirsanglar, hamma ishlarimizni imkon qadar isboti bilan joylab qo'yganmiz. Bemalol o'zinglarga yaqin lokatsiyalarga borib, biz ishlarimizni ko'rib, ishonch hosil qilib, aloqaga chiqsanglar, darvoza, навес, решётка, baryer va barcha temir ishlarni ideal holatda bitirib beramiz. Sizlarga yoqsa, keyin pul olishimiz mumkin. Xizmatlarimiz 12 ta viloyatga доставка, установка tekin holatda bo'ladi. Qo'shni davlatlarga таможня u yoqdagi расход lar yoki через kargo расход larni qilib berishsa, temir bo'yicha barcha temani yopib beradi. Gigant razmerdagi katta va kichik darvoza общий hisobda egalariga 5000 dollarga kelib urinadi. 3 qavat qalin materialligini hisobiga. Buni бюджетный variantini qilinsa, xuddi shu narsani 4000 dollar yoki 3500 dollarga ham olib kelib, tejamkor holatda qilib bitirib berilishi mumkin. Общий hisobda respublika bo'ylab доставка, установка tekin holatda kvadrat metri 130 dollardan 250 dollargacha bu darvozani ideal holatda qabul qilib olasizlar. Profilga kirsanglar, 500 xildan ortiq assortimentimiz bor. Hammasini ideal holatda topshirishga aqlimiz yetadi. Darvozachi o'z O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatamiz. Bizga bog'lansangiz, material, darvoza turlari, fasonlar haqida, o'zingiz xohlagan dizayn haqida ma'lumot beramiz. To'liq ma'lumot olish uchun pastdagi raqamlarga aloqaga chiqing, fikringizni izohlarda qoldiring. Bu videoni temir ishlari bor tanishlarga yuborib qo'ysanglar bo'ladi. Ishlarini ishonib topshirsa, chiroyli topshiramiz.